Bundan 75 yil muqaddam Marg'ilonlik davlati yurti jahonga sig'magan Davudboyning xonadonida qizaloq dunyoga keldi. Boyning kenja ayoli Norbubish suluv dunyoga keltirgan bu qizcha 13 o'g'il orasida yolg'iz edi. Berta xonim yaxshi xotirlaydilar. Davudboyning gektar-gektar paxta maydonlari yu zavodlaridan tashqari Marg'ilonda jannatdan tus olgan bog'i ham bor edi. Gullar ochilib, ariqlarda suvlar oqib yotgan bog'da har zamon qo'shiq bazmi bo'lardi. Bu kun kerosin lampayu fonuslar yorug'ida billur qandillar o'zgacha shukuh berardi. Taxta chorpoyalarda Akbar qozi Haydarov, Jo'raxon Sultonov, Ma'murjon Uzoqovlar xonish etardilar. Oradan yillar o'tib, Davudboyning vafotidan so'ng oila Toshkentga, Balandmachtdagi Alovuddinboyning hovlisiga ko'chib kelishdi. Toshkent hayoti yosh Bertaning hayotini tamoman o'zgartirib yubordi. Ey jonim, bugun ko'rsatuvimizning aziz va muhtaram mehmonisiz. Eng avvalo sog'ligingiz qalay? Rahmat. Sog'ligim yaxshi, Xudoga shukr. Rahmat. Hozir endi qarilik g'ashtini surib o'yda o'tiribman. Yaqinda el yurt hurmati degan orden topshirishdi. Keksalikda ham g'ashti bor, ayajon, to'g'rimi? Nevaralar bilan, farzandlar bilan, to'g'rimi? Bittagina navaram bor, Malikaxon. 8-chi klassda o'qiydi. Bittagina o'g'lim bor. Diplomat institutda ishlaydi. Olim. Ma o'zimcha orzu qilardim, bolam olim bo'lsin deb. Qarang. Xudoga shukr, niyatimga yetdim. Lekin niyatimga yetdim ham, yaxshi ham bola bo'ldi. U hammasi ana hozir aytishyaptiki, men ozgina o'zim ham so'zimni aytmoqchiman, kechirasizlar. Bolani tarbiyasi eng avvalo onada deb bilaman. Shu qayerda men bo'lmay, gastrollarda bo'lamanmi, uzoq konsertlarda bo'lamanmi? O'shalardan konsertdan chiqib, haligi mehmonxonalardan uyga telefon qilardim. Xavotirlanib. Xavotirlanib. O'g'lim aytardiki, oyi, men uyda, bezovta bo'lmang. Men o'qib o'tiribman. Dirdi. Ayajon, mana shu O'zbekiston televideniyasi dastlabki ish boshlagan kunda birinchi ijrochi xonanda Berta Davidova bo'lganlar. O'shanda qaysi qo'shiqni ijro etgansiz? Birinchi marta Oq oydin kechalar, oppoq oydin kechalar degan ashulani men o'zim Marg'ilonlikman. Unda maktabda o'qirdim. Ko'chada katta karnay bor edi. Halima Nosirova Oq oydin kechalar, oppoq oydin kechalar degan ashularni ko'p aytardilar. Shu o'tirib, o'sharni har kuni eshitib o'rganibman deng. Qarang. So'zini ham yodlab olibman, kuyini ham. Oq oydin kechalar. Oppa oydin kechalar degan ashular. Ashulaydi, shuni aytib, undan keyin meni qabul qilishgan radiokomitetga. Avval men gospitalda ishlaganman. Chunki men o'zim hamshira bo'lganman. Mana shunday qilib o'sha gospitalda ishladim. Ishlab yurgan paytimda Yunus Rajabiyni ansambli gospitalga borib qolishdi. Hozirgi maqomchilar ansambli, avvalgi o'zbek ansambli, shundaymi? Hozir ilgari maqom ansambli yo'q edi. O'zbek ansambli deyilardi. O'sha yerda keyin men o'sha yaradorlar ichida turdim. Bular hammasi katil bilan turishdi. Men bularni boshini silab, birini dadamday, birini akamday bilib ko'ynini ko'tarib shuna qilib yurardim. Keyin shu konsert ketayotganda bittasi qiziqchiroq ekan. Shekilli bizda ham ashulachimiz bor. Haligi Oq oydin kechalar shularga ham aytib bergan bo'lsam kerak. Bo'lmasam bular tushunmaydi. Aytibman shekilli. Yo keyin meni qo'ymasdan yuqoriga chiqarishdi. Bir kuplet aytib berdimda, endi yosh qiz bola edim, uyalib kirib ketdim.
shu nashalnigimizni oldiga kirib meni so'rabdilar. 45 yil radio komitetda ishladim.
Ayjon, sizni san'atingizda fug'on bilan munojot sizni san'atingizning eng asl gavharlaridan, shoh qo'shiqlaringizdan sanaladi. Mana shu ikkala qo'shiqlarni sizni mashhur qilishini nima bilan bog'laysiz? Imomjon Ikromov degan odam meni nomimni chiqargan odam o'sha odam bo'lgan. Munojotni Alisher Navoiyni so'zini, o'sha nimani so'zini topib shunga kuy shu kuyga muzika edi bu. Keyin Alisher Navoiyni so'zini o'shanga solib menga o'rgatdilar. Yunus Rajabiy menga ular ham o'zimizni maqomlardan o'rgatdilar. Keyin o'sha 6 haligi Shonazar Sohibovdan o'rgangan narsalarimga o'zbekcha so'z solib meni aytdirishdi. U ham tojikcha ham o'zbekcha o'qirdim. Ashulalarni. Mana shuna qilib undan keyin 6 maqomni yozdirdik. Yunus Rajabiy rahbarligida, Xudo rahmat qilsin, ustozim yaxshi edilar. Faqatgina ustoz emas, ham ota edilar bizga. Otalik ham qilardilar. Juda ham oliy janob odam bo'lgan. O'shanchina men Bertodaydi bo'ldim. Oh,
Yana bir gap esimge tushib qoldi. Ba'zi bir xil ashulachilar hozirgilar. Kichkina ovoz borda. Qochirim qilish harakat qilishadi. Diapazon kichkina. U qochirim ham haligi katta diapazoni bo'lsa, ovozlarini qoyil qilib aytganda bir joyida qochirim qilsa, u yarashadi. Bu kichkina ovoz bilan qochirim qilsa yarashmaydi. Bu imkoniyatsizlikni bekitishmaydi-chun sizningcha? San'atkorning o'sha o'zini salohiyatini, salohiyatsizligini bekitishdi deb o'ylaysizmi shuni? Shuda o'shani bilib turib, o'zini imkoniyatiga qarab, o'zini ovozini diapazoniga qarab har bir ashulachi harakat qilish kerak. Ayjon, mana siz shu hayotingiz davomida juda ko'p san'atkorlarga san'atda o'z yo'llarini topib olishlariga yordam bergansiz. Sizni ko'proq kimlar yo'qlab turadi? Mani ko'plab Maryam Sattarova keladi. Nasiba Sattarova keladi. Telefon qilib turishadi. Mahbuba Hasanova. Hasanova. Telefon qilib turadi. Undan keyin hozir Rano Qo'qonlik yaqinda keldi. Hozir Muqimiy teatriga kirdi. U juda zo'r ovozi bor. U teatralni institutni juda ham yaxshi bitirgan. Necha yil Anjon teatrida ishlab yurdi, yaqinda kelib Muqimiy teatriga kiribdi. Men umidim undan katta. Jon san'ati yaxshi. Telefon yana sizga bo'lyapti, ayjon. Oling. Alo. O. Aziz, assalomu alaykum. Yaxshi, hozir kinoga olishyapti. Rahmat. Kechqurun keladi. Uni bilmadim, hozir aytadi kelib hali. Keling, xo'p, bo'pti. Sog' bo'ling. Ayjon, mana hozir aytdingiz, Nasiba Sattarova, Maryam Sattarovalar, Mahbubaxon yo'qlab turadi dedingiz. Ular sizdan biror nimalar o'rganib ketishadimi kelishganda? Men o'sha konservatoriyada ham dars berdim bularga. Maryam Sattarova bilan Nasiba Sattarova bular tayyorlov kursida o'qirdi konservatoriyadaligimda. Rektor konservatoriya shu bertapa shularga dars bersin deb man chaqirgan ekan. Unda men radioda ham ishlab yurardim. Keyin 3-chi kursgacha dars berdim bularga. Ayjon, mana shu O'zbekiston tuprog'ida, o'zbek zaminida tug'ilib o'stingiz, undingiz, kamol topdingiz. Sizni hamma davralarda o'zbek qizi deb ardoqlashadi. To'g'ri. Qayerga borsam o'zbek xalqi ko'chadami, uydami, bir mehmondorchilikdami, o'tirishdami, qayer bo'lmasin, meni juda hurmat bilan qarashadi. To'xtashib, men bilan ko'rishadi. Meni boyligim shu emasmi? Albatta. Men orden bergan paytda ham menga so'z berishdi. Men aytdim, bir og'iz gapiraman dedim. O'zbekistonni bir xorij tuprog'ini dedim. Men butun dunyoni boyligiga alishmayman. Yashay. Men shunday odamman dedim. Meni bolalarim, meni o'g'lim, meni nevaram, meni bolalarim shu yerda ekan, meni yor dugonalarim, do'stlarim shu yerda ekan. Men qalbimni O'zbekistonni yaxshi ko'raman, chunki shu yerda tug'ilganman. Oh,
yüzü gül kamatı sardı. Misal nütel
Ey canım, sizge acayip sıhbatınız için katta rahmat. Sağ bolin, umrunuz uzak bolsun. Katta rahmat. Aziz vatandaşım, ko'nglingizning inson nazari tushmas qirralarida beshikdan to qabrga qadar vatanga bo'lgan muhabbat gullasin. Vatandan ayro tushmoqlikni har birimizni asrasin. Siz bugun yurak kengliklarida sayohat qilganingiz O'zbekiston xalq artisti Bertaxonim Davidova ham o'zbek xalqining faxr qilsa arzugulik farzandidir. Ana shu baxt har birimizga nasib etishini juda-juda istaymiz.